Ziki, Don Don Ziki, Da Da Ziki, Don Don Ziki. Biliyorsunuz mu? Keçekçi, malçı, bir tuvuk pomidor şerbetini iç koydum. Oley, aldı gene, böyle yakışık. İp aldı mı yamma? İp pomidor. Ne yapayım keçi? Bir tuvuk muskayı baktı. Fakat şerdim. Aldı mı? Ey kalampir. Ey pomidor. Nima bo'ldi sizlarga bugun? Chapyoningiz bilan turdingizmi? Qaniydi bir tovoq muzqaymoq bo'lsa. Faqat shirardim. Qaniydi hozir bir tovoq pomidor sharbati bo'lsa. Shunda olardim de. Ikkita yedim de. Shunaqami? Hozir. Maza qilib ich olardim-da. Sehrli kitob. Qalampirga bir tovoq muzqaymoq. A pomidorga esa bir tovoq pomidor sharbati. Pomidor. Voy! Shuncha pomidor sharbat o'zingdami? Ha, senga? Shuncha muzqaymoq menga? Ha? Voy, rahmat. Osh bo'lsin. Sehrli kitob, bo'sh idishlarni yo'qot. Voy! Ha, Mujonim chaqib kelaman. Ay, qornim. Mujon, hay, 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 nima bo'ldi? Voy, voy o'lmasa. Voy bolajonlarim. Voy, voy nima bo'ldi? Men pomidorga esdim. Pomidor sharbatini miyoma qo'shma dedim. Lekin bu meni gapimga kirmadi. Senga ham aytdim, tovog'ing yorib qoladi, qorning ham qolat dedi. Bo'ldi, menga qara. Xolamga kirsang, tog'chida dori bor. Suv bilan olib chiq bo'lam. Hozir, hozir bolajonim, bo'l. Voy, men sizlarga aytdim-ku, bolajonlarim, hozir, hozir chida jon bolam, asalim bolam, hozir, hozir dori beraman. Hozir yaxshi bo'lib qolasizlar. Ey, nafsinglar yomon deslar. Bolaqa bolam, ber. Voy, o'zim o'rganib ketdim. Och og'zingni och. Hozir, hozir bolajonim, mana, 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 mana bolajonim. Yaxshi bo'lib qolasanmi? Yaxshimi? Qorning yormayaptimi? Yo'q. Ancha tuzalib bo'ldi. Pasaydimi? Men bolam, menga qara, piyoz voyman. Bir joyga qo'yib qo'y. Menga qaranglar bolajonlarim. Sal og'riqda bosildimi? Men sizlarga aytdim-ku, muzqaymoqni ham, sharbatlarni ham miyorida ichish kerak deb, mana gapimga kirmagan deylar, endi tushundinglarmi? Ha. O'zim asarlarim, novatlarim og'rimayaptimi qorning? Yo'q. Shunday bo'ldi. Uxlab qolishibdi-ku. Uxlayverishsin, bo'lsa charchashgan. Bolajonlar, ertaga sizlar bilan ko'rishguncha. Kelajaging porloq bo'lsin, hayoting baxtga to'lsin. Sevimli insonlaring mudom yoningda bo'lsin. Xudo
doim o'zi qo'llab ezgulik sari yo'llab beozor yo'llar bo'ylab omad yo'ldoshing bo'lsin uxla bolam jonim bolam shirin tushlar ko'rgin sen uxla bolam quvonchi baxtli son bo'lgin sen jon bolam jonim bolam sen umidim ishonchim yo'llaring nurga to'lsin quchog'ing gulga to'lsin rostgo'ylikni kas qilgin halollikni shart bilgin bobojonlaring kabi barchaga ibrat bo'lgin hayot sinovlari bor o'rganishdan qilmay or yaxshiga yaqin bo'lib odob o'rgan bilim ol uxla bolam bolajonim aqlli bilim dodi shirin tushlar ko'rgin sen jon bolam jonim bolam baxtli inson bo'lgin sen iymoning komil bo'lsin yonginangda bizlar bor jigar bandim asisim senga mehrim bo'lsin yor uxla bolam bola jonim aqlli bilim dodim orom olgin miriqi tongda uyg'on tiniqi uxla bolam jonim bolam shirin tushlar ko'rgin sen jon bolam